2020-yilning 15-avgust kuni soat 21:30 dan 16-avgust kuni soat 17:30 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida Toshkent shahrida noma'lum shaxslar mas'uliyati cheklangan jamiyat binosining tashqi derazasi, shuningdek moddiy boyliklar saqlanadigan ombor eshigi va temir panjaralarini buzgan holda g'ayriqonuniy ravishda kirgan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, ular temir seyfning qulfini temir kesish uskunasi yordamida kesib, seyfning ichida hamda hisoblagichlar xonasida bir necha sumkalarga solingan taxminan 2 milliard so'mdan ko'proq naqd pullarni yashirin ravishda o'g'irlab hodisa joyidan yashiringan. Mazkur holat yuzasidan zudlik bilan Toshkent shahar Yashnobod tumani ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan noma'lum shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu jinoyatni oq rangli davlat raqamlari yechib olingan Lacetti rusumli avtomashinada kelgan 6 nafar fuqaro sodir etganligi ayon bo'lgan. Tergov harakatlari davomida mazkur jinoyatga aloqador yana 2 nafar fuqaro aniqlanib, ular o'zaro oldindan jinoyat til biriktirib sodir etganligi aniqlangan. Ularning barchasi shaxsiga oid ma'lumotlarga aniqlik kiritilgan. Qayd etilishicha, hozirda jinoyatchilar Jinoyat kodeksining 169-moddasi, 4-qismi A bandi bilan gumon qilinuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb etilib, protsedural tartibda ushlangan. O'g'irlangan pullar tergov jarayonida ashyoviy dalillar tariqasida rasmiylashtirib olingan. Tergov harakatlari davom etmoqda, deyiladi ma'lumotda.